Официальный канал Собачка Asad Maktavi Channel. Doim eslaysizda gaplarini, urishishlarini, kulishlarini. Ana sizga qarab kulib turadiyu ko'zlari. Кукла, so'zlama, asabim joyida. Sevaman deb yolg'on eshitib charchadim. Yuragimda borsan bergan dardlaring, ko'zimda yosh bilan kuzatsam uzoqda. Baxtlisan u bilan, hayoting yaxshi, to'g'ri, maniki бардак. Настройка qilish kerak hozir, qayerdasan, kim bilan? Man san uchun kuylayman, hayotingga baxt tilab ketdim ko'zda yosh bilan. Hayolimda yana san, birga bo'lgan paytlarim. Baxtiyor edim juda san sevgan paytlaring. Hozir ko'zda nafrat bilan yozaman sarim. Eshitasan, kuzatasan, hayotimga qiziqasan. Bugun nima bo'ldi? Sevgimizga точка qo'yding, qattikidir cho'rtli. Ustun bo'ldi sevgimdan, yotibsan tagida. Hayotingni tilili, baxt olib keldim hayotingga soqili. Mayli xo'p, jonim, unutolmadim qarasani. San uchun uchib qolib настрой im dabdala. Qolmadi hafsala, yurakda dard alamli. Sevaman sani, сука, ering bo'lsa ham bilasan. Hozir yotasan bag'rida, quchog'ini tagida. Ko'zingda yosh bilan eslaysan bo'salarni, birga bo'lgan paytlarni, постель dagi sevgini, сука, bo'ldi eslama. San o'zgaga yorsan. Man seni sevardim, bilasanmi? Nima sababdan? Man shu har bitta gapida yolg'on gapiradigan so'zlaringni sevardim. San esingdan chiqarma. Bo'ldi, qara, o'ylamayman hozir. Lekin azob berib qiynayapsan yana. Desaman dardim bo'lib qolgansan o'zing, короче. Bo'ldi. Qorong'u kulbada o'ylaganim sari sani yana ko'taradi, kuldirib siqiltiradi mani tabletkani ta'sirida. Ko'zlar osilgan, to'g'ri, tortib turib badanga. San o'ylash azob berardi begona bo'ldi, сука, hayotingda o'zgasi. Manga aytgan yolg'on so'zlar ezadi qalbim, mani o'ylamay turolmayman. Kayf qilmasam sani eslatib, qiynab turib azob berasan yana. Unutmayman, сука, bag'rimda nafas olib manga qoldirgan jalab bo'sha shirin iforing bila. Qayerdasan, kim bilan? Hayoting yaxshi, balki o'chib qolsam ham yana sani o'yladim, qarab baxt tilab hayotingga. Sevgingga ham qo'yganman, qiziqib ham yurmayman sani, нахуй sevmayman. Telefon qilma, bo'ldi, holimdan ham qiziqma. Yolg'onlaring натуре yuragiga taskin berardi. Dardim qadrim bilindimi? Yo'q bo'lsam san mani sog'indingmi? Man kabi kechalari qiynaldingmi? Hidimni o'zgadan izladingmi? Dardim qadrim bilindimi? Yo'q bo'lsam san mani sog'indingmi? Man kabi kechalari qiynaldingmi? Hidimni o'zgadan izladingmi? O'sha o'ylaysizlarda, bo'ldi. Yo'q, o'sha ko'zlar yo'q. Sizga qaraydigan ko'zlar, shirin so'zlar, o'sha inson o'zi yo'q yoningizda. U ketdi. Dardim qadrim bilindimi? Yo'q bo'lsam san mani sog'indingmi? Man kabi kechalari qiynaldingmi? Hidimni o'zgadan izladingmi?